ish haqqi degan tushuncha bor demak mo'min musulmon ishchi bo'ladimi ishlaydimi ana shu ishining haqqini o'rniga qo'yishi kerak ishning birinchi haqqi qachon va qaysi ish bo'lishidan qat'iy nazar musulmon odam u ishni pishiq puxta mukammal bajarish majburiyatidadir رسول اکرم صلى الله عليه وسلم سلم بو بارده امام بیحقی روایت قدیان حدیث شرفته ایت دلر کی الله یحب اذا عمل احدكم عملا ان یتقنه قچان بر بر اشنه قلدگان بوس اینگز الله سبحانه و تعالی اوشه اشنه یخشلب قلشنه muhabbat qiladi yaxshi ko'radi ya'ni allohni muhabbatiga sazovor bo'lay degan inson o'zining ishini yaxshilab pishiq puxta bajarish kerak degan ma'noni beradi bu hadisi sharif ana mo'min musulmon inson doimo ollohning roziligini topish ollohning muhabbatini qozonish uchun yashaydi ana shu buyuk maqsadga erishishning yo'llaridan biri o'zini ishini pishiq puxta qilib chiroyli bir tarzda ado etishi kerak ekan